Katta Farg'ona kanali Namangan viloyati hududi bo'ylab Norin daryosidan boshlanadi. Hozirga qadar ushbu suv yo'lidan faqat mamlakat qishloq xo'jaligi uchun ekinlarni sug'orish maqsadida foydalanilgan. Holbuki bu kanaldan 1 sekundda 82 kubometrgacha suv oqib o'tadi va u qayta tiklanuvchi energiya manbasidir. Hozirda bu daryo o'zani bo'ylab bir necha gidroelektr stansiyalar barpo etilmoqda. Katta Farg'ona kanalining Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani hududidan o'tgan qismida kichik gidroelektr stansiyalari qurilishi boshlanganiga hali uncha ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Ularning birinchisi 2019 yil avgust oyida foydalanishga topshirildi. Hozirda Katta Farg'ona kanali davomida Katta Andijon kanalida quvvatli avvalgidan 2 hissa kuchli 3ta GES qurmoqchi bo'lyaptilar. U yerga tushadigan gidroelektr stansiyalarining umumiy quvvati 23 megavat bo'lib bu degani qariyb 70-65 ming 70 ming xonadonni yana elektr energiyaga bo'lgan ehtiyoji qondirish imkoniyatini beradi. Darhaqiqat, bugun namanganlik mutaxassislar har bir imkoniyatni ishga solmoqda. Masalan, Chortoq suv omboridan chiqish suv yo'liga yonma-yon 1 va 2 mikro gidroelektr stansiyalari qurildi va ularga quvvati 275 kilovat soatli 3ta generator o'rnatildi. 2 mikro gezimiz tufayli bizning qishlog'imizda 3 oy qish ichib 1 soatdan 1 minutdan daha bir minutdan sevdi uçgan yok. Namangan viloyatidagi daryo, soylar va kanallarda mikrogeslar qurish uchun maqbul joylarni aniqlash bo'yicha Norin Sirdaryo irrigatsiya tizimlari havza boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan o'rganishlar natijasida 12ta kanalda 20ta mikrogeslar qurilishi mumkin. Demak, yaqin kelajakda elektr manbasi ishlab chiqaruvchi bu kabi kichik inshootlar soni Namangan viloyatida bir necha barobarga ko'payadi. Bu bilan aholining elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojini qondirishda sezilarli natijalarga erishiladi.